Bismillah. Bismillah har bir ishning muqaddimasi. Assalomu alaykum. Bugun siz bilan Saodat asri kitobini o'qib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning tug'ilishidan to vafotigacha bo'lgan hayoti sirlarini o'rganamiz. Video boshidanoq kanalga obuna bo'lishni unutmang. Muallif Ahmad Lutfiy Qozonchi. Saodat asri 2-kitob 20-qism. Bismillahirrohmanirrohim. Agar Alloh ularni mana shu din ustida to'plab birlashtirsa, biz sendan minnatdor bo'lamiz. Shundan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan xayrlashib yurtlariga qaytib ketishdi. Shu yo'sinda Yasrib shahrida ham islom dinining urug'lari sochila boshladi. Bular Yasribga borib mazkur sharafli va muborak dinni tushuntirajak, unga da'vat etib o'zlari singari iymoni baquvvat musulmonlarni yetishtirajaklar. Buyuk Alloh insoniyat uchun yoygan, lekin makkaliklarni xo'rlagan bu barakatli dasturxon atrofiga madinaliklar o'tirajak. Qurayshlar oyoq osti qilgan bu muborak ne'matni avas va hazratchiliklar boshlariga ko'tarajaklar kelgusida. Islom tarixida ismlari juda oz ma'lum bo'lgan bu sharafli insonlar nomlari oltin harflar bilan yozilsa ham, har bir mo'min musulmon qalbi to'ridan joy olsa arziydi. Ular insoniyatni saodat rahbaridan olgan omonatini Yasribga tarqatish maqsadida yo'lga chiqar ekanlar. Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam ham ko'ngillari g'oyat ko'tarilgan holda boshqa musofirlar bilan uchrashish uchun joylaridan jildilar. Bir yildan keyin yana haj mavsumi boshlanganida Yasrib shahridan iymon nuri ila bezangan 12 kishi keldi. Ular orasida o'tgan yili Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sahobalari qatoriga kirishga musharraf bo'lgan 6 kishi ham bor edi. Ular bir yil oldin ko'rgan ulug' payg'ambarlarning sog'ingan u zotni muborak yuzlarini ko'rish, maftunkor suhbatlaridan bahramand bo'lish uchun qanot yoyib uchguday bo'lib kelishgan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ular bilan avvalgi uchrashgan joylarida uchrashdilar. Kelganlar hammalari musulmon edi. Yasribda ham yana ko'pgina kishilar musulmon bo'lganlari haqida xushxabar yetkazishdi. Bundan buyon qanday hukmlarga rioya qilishlari kerakligini so'rab o'rganishdi. Suyukli payg'ambarimiz bilan Yasrib musulmonlar orasida bir shartnoma tuzildi. Tarixda bu shartnoma birinchi Aqoba bayti nomi bilan qayd etilgandir. Bu yig'ilishda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Allohga hech bir narsani sherik qilmaslik, o'g'rilik qilmaslik, zinodan uzoq bo'lish, norasida go'daklarni o'ldirmaslik, hech kimga bo'xton yog'dirmaslik, xayrli ishlarga qarshilik ko'rsatmaslik, menga so'z berishini Alloh va'da qiladi va sizlardan o'z so'zida turganlarga mukofot berishini Alloh va'da qiladi. U har qanday nuqsondan pok va marhamatli zotdir. Mana shu hukmlarga rioya qilaman deb evaziga foniy dunyoda azoblarga qolinsa ham, bu azoblar oxiratda mag'firatga aylanadi. Bulardan bittasiga amal qilmaganlar esa Allohning irodasiga havoladir. Xohlasa gunohlarini afv etadi, xohlasa azob beradi dedilar. 12 kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ushbu so'zlarini takrorlab qasamyod qildilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qasamyod qilish sharafiga sazovor bo'lgan Yasriblik bu insonlar quyidagilar edi: Asad ibn Zurora, Af ibn Horis, Muoz ibn Horis, Rafi' ibn Malik, Zakvon ibn Qays, Uboda ibn Somit, Yazid ibn Salaba, Abbos ibn Uboda, Uqba ibn Amr, Qutba ibn Amr, Malik ibn Toyxon, Uvaym ibn Soida. Aqobada ko'ngillari poklangan mo'min musulmonlar vatanlariga qaytar ekanlar. Yo Rasululloh, biz bilan birga bir odam jo'nating, qavmimizga Qur'onni o'rgatsin dedilar. Faxri koinot sallallohu alayhi vasallam janoblarining muborak chehralarida mamnunlik izlari ko'rindi. Bu samimiy bir iltimos edi. Bundan buyon makkaliklar xor qilgan tavhid mash'alasi Yasribliklar bilan ko'tarilajak. Ildizli iymon ko'chati o'sha muborak tuproqlarda o'tkazilajak. Bu beqiyos ko'chat muborak hosillarni o'sha yerda berajak edi. Musayib ibn Umayr shu vazifali eng munosib inson edi. Chaqirtirildi. Yasribda Qur'on o'rgatish vazifasiga loyiq deya topilgani bildirildi. Musab va vazifani g'oyat mamnunlik bilan qarshiladi. Eng xayrligingiz Qur'onni o'rgangan va uni o'rgatganingizdir deya buyurgan ulug' Rasul bu dafa uni ushbu sharafga noil qilgan edilar.
Musab iymon keltirganidan so'ng oilasiga badag'a etilgan edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning payg'ambarliklarini tasdiqlagunga qadar tom ma'noda shohona hayot kechirgan. Xohlagan narsasi unga doim muhayyo, eng tansiq taomlar, u istagan hamda hoziru nozir bo'lgan eng noyob kiyimlar kiyib, shahzodalardek davru davron surib kelgan edi. Biroq iymon keltirganidan so'ng hamma narsa birdaniga teskarisiga o'zgardi. Qadrdon go'shasidan haydaldi. Yasrib iymon qarorgohiga aylanadi. Musayib yo'lga chiqish uchun hozirlik ko'rmadi, chunki endigina eski libosdan boshqa hech vaqosi yo'q edi. Darhol qaydasan Yasrib deya yo'lga chiqib, Ammo Imr Maktum unga yordamchi etib tayinlandi. Musayib hamrohi bilan birga uzoq davom etgan yo'lchilikdan so'ng Yasribga yetib borishdi. Musulmonlar bilan tanishishdi. Shaharda butun oilasi bilan islom diniga kirganlar ham bor edi. Musayib bilan Amr ularga Qur'onni o'rgatish bilan bir qatorda ikkinchi tomondan hali bu yangi dinga kirmaganlarni islomga da'vat etishardi. Yasribliklar islomga o'z ixtiyorlari bilan chin ko'ngildan qabul etib kirayotganliklarini ko'rib quvonishar, Allohga hamdu sanolar aytishar edi. Endi bu yerda Abu Jahl ham, Abu Lahab ham yo'q edi. Bir kuni Asad ibn Zurora mehmoni Musabani olib Bani Adbul Ashhal mahallasiga bordi. Bir bog'da musulmonlar yig'ilib suhbat qurishmoqchi edi. Oldindan kelishilgan qarorga ko'ra u yerda yoshlar to'planishdi. Suhbat boshlandi. Musayib gapirar, ular tinglashar edi. Suyukli payg'ambarimizning go'zal odob axloqlari, mislsiz fazilatlari, beqiyos sabr toqatlari haqida hikoya qilinardi. Birdan Asad Masabning so'zini bo'ldi. Menga qara Musab, anavi kelayotgan odam Bani Abdul Ashhalning yetakchilaridan biri. Agar uni Allohni borligiga ishontira olsak, zo'r ish bo'lardi-da, dedi. Bu kishi Usayd ibn Huzaya bo'lib, qabilaning ikki oqsoqollaridan biri edi. Qovog'i soliq, yuragi siqilayotgan shundoqqina ko'rinib turardi. Ularning tepasiga kelib, ilon po'st tashlaydigan behayo so'zlarni aytib so'kindi. So'ngra asl niyatingiz nima o'zi deya gap boshladi. Bu yoshlardan nima istaysizlar? Bir guruh pokiza samimiy yigitlarni yo'ldan ozdirmoqchimisizlar? Agar jonlaringizdan umidlaringiz bo'lsa, hoziroq bu yerdan daf bo'linglar. U nayzasini mahkam ushlab olgan, ko'zlaridan olov chaqnar, ovozi shiddatli edi. Musa bir zumda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'z oldiga keltirdi. U zotning yumshoq tabiati, jozibali tabassumlari, shirin suxanli yodiga keldi. Bir nafas o'tirsang, suhbatlashsak yaxshi bo'larmidi? Davoimizni eshitib ko'rar eding. Diningga xush kelsa qabul qilarsan, yoqmasa biz ham sizlarni ortiq bezovta qilmas edik. Shiddatli nikohlar bir oz yumshaganday bo'ldi. Yuzdagi ifoda ham o'zgardi. Haqli gap aytding, dedi. Qo'lidagi nayzasini yerga sanchib qo'ydi va chordoni qurib o'tirib oldi. Musab gap boshladi. O'tmishdagi johilona hayotlari, so'ngra Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va u kishi insonlarga keltirgan din, Alloh taolo nozil qilgan kitob haqida dona-dona qilib so'zlab berdi. Xo'sh, u holda menga o'sha kitobdan ba'zi bir narsalarni o'qib bera olasanmi? Dedi Usayd. Musab bismillah deya Qur'onni tilovat qila boshladi. Ko'ngillarni tub-tubigacha yetib borayotgan hech bir adib va shoir tasavvuriga ham sig'dira olmaydigan bu mukammal ifodalar ruhini ostin-ustun qilayotganini his etdi. Usayd tilovat qilayotgan ushbu ilohiy kalomni diqqat bilan tinglar ekan, qandaydir ko'rinmas kuchlar unga ta'sir ko'rsatib, hidoyat yo'liga chorlayotganini sezdi. Naqadar go'zal, naqadar latif kalom bu, dedi hayajonlanib. So'ngra mansabga o'girilib, bu dinga qanday kiriladi? Sizlar qanday kirgansizlar? Deb so'radi. G'usl qilib poklanasan, pokiza liboslarni kiyib, shahodat kalimalarini keltirasan va namoz o'qiysan. Usayd ortiq ikkilanib o'tirmadi. Bog'ning bir chekkasiga borib g'usl qildi, libosini tozaladi va Musabning yoniga kelib, hamda shahodat kalimalarini aytdi. So'ngra o'rnidan turdi va o'rgatganidek qilib namozga turdi. Ko'ngillari xotirjamlik bilan mamnunlik hissi cho'kdi. Bu tuyg'ular ko'zlariga ham balqib chiqdi. Endi yana bir odam qoldi. Shunday odamki, agar unga ham musulmonlikni qabul qildira olsak, ortiq hech qanday xavf-xatar qolmaydi, dedi Usayd
o'rnidan turib kelgan tomoniga qaytib ketdi. Sa'd ibn Muoz uni zo'r qiziqish bilan kutib turardi. Ko'rib ko'ngli g'ash bo'ldi. Yonidagilarga qasamki, birodarimizdan ketayotgandagi shashti yo'q dedi. Nima qilding deb so'radi va yetib kelganida Usayd javob berdi. Haligi 2 kishi bilan gaplashdim, lekin ularning ishida zararli hech nimani payqamadim. Bu orada Bani Horisa xolangni o'g'liga bir yomonlik hozirlaganlarini eshitdim, deb javob qildi Usayd. Asad ibn Zarorogmi? Ha. Sa'd darhol o'rnidan turib, asadlar o'tirgan boqqa tomon yo'l oldi. U ham shahdam odamlar bilan buzuq vajohat bilan keldi va u ham xuddi Usayd kutib olingan tarzda kutib olindi. Shundan keyin u ham Musab o'qib bergan Qur'on oyatlarini tingladi. Mim. Ochiq ravshan kitobga, Qur'onga qasamki, albatta biz uni sizlar aql yurgizishingiz, ma'no mazmunini fahmlashingiz uchun arabiy Qur'on qildik. Darhaqiqat u bizning dargohimizdagi asl kitobda, Lavhul Mahfuzda bitilgan yuksak martabali va hikmatli kitobdir. Biz kufri isyonda haddan oshuvchi qavm bo'lganlaringiz uchun biz sizlardan bu eslatmani burib sizlarni o'z holingizga tashlab qo'yurmizmi? Biz avvalgilarga ham ancha payg'ambar yuborganmiz. Ular ham o'zlariga kelgan har bir payg'ambarni masxara qilib kulgan edilar. Biz ulardan Makka kofirlaridan kuchli quvvatliroqmiz va halok qilganmiz. Ushbu Qur'onda avvalgilarning masal qissalari o'tdi-ku. Bu oyatlar Sa'd ibn Muzoning yuragidagi g'azabini bartaraf etdi va yumshoq ko'ngil qilib qo'ydi. Tinglab bo'lgach, o'z ifodasini biridan o'zgarib muloyim bo'lib qolishini, ruhiyati ham ustun bo'lganidan darak berar edi. Bu Zayl qabilada so'zi o'tadigan hurmati baland 2 mo'tabar zot musulmon bo'ldi. Sa'd ibn Muoz ham qaytib qavmining oldiga kelganida butunlay boshqacha bo'lib qolgan edi. Men sizlarga kimman deb so'radi. Bizning yo'lboshchimizsan deyishdi. Sa'd oldin kalima keltirdi, so'ngra so'zlarini shunday davom ettirdi. Allohga va rasuliga iymon keltirmaguningizcha ayollaringiz bilan ham, erkaklaringiz bilan ham gaplashishni o'zimga harom deb bilaman. Bu so'zlar Bani Abdul Ashhalga qattiq ta'sir qildi. U yerda o'tirganlarning hammasi birin-ketin kalima keltirdilar. O'sha kuni kechgacha Bani Abdul Ashhamdan musulmon bo'lmagan birorta ham oila qolmadi. Bundan buyon da'vat ortiqcha qiyinchiliksiz muvaffaqiyat bilan yurgizila boshladi. Islom da'vatiga chin ko'ngildan berilgan bu insonlar har kuni bir xushxabar, har kuni yangi bir madad olishar edi. Makkada o'tgan har bir kun tobora og'ir va mashaqqatli kechayotgan bir paytda Yasrib xalqi xuddi bir-birlari bilan musobaqalashayotgandek tobora shahdam odamlar bilan iymon yo'lidan ilgarilar edilar. Yasrib musulmon mehr qo'yadigan, bu yerda yashashni o'zini baxtiyor his etadigan iymon shahriga aylanib borardi. Ketma-ket bir necha oy o'tdi. Keyingi haj mavsumida Yasrib shahridan 500 kishilik bir karvon Makka tomon yo'l oldi. Ular orasida 73 erkak va 2 ayol ayniqsa o'zlarini baxtiyor his etardilar. Bulardan payg'ambar alayhissalom bilan 1 yil oldin tanishgan o'shandagi suhbat hamon ko'z oldida turgandek. Ba'zilar u zotni yana ko'rish, hali ko'rmasdan turib payg'ambarligiga ishongan, boshqalari esa Rasulullohga yetish hissi bilan to'lib toshar edilar.